Bani Lihyon g'azoti. Bu voqea shundoq erdikim, bu qabilaning raislaridan bir necha kishilar Madinaga kelib, Rasululloh bilan ko'rishdilar. Bular yolg'ondan, munofiqlik bilan bizlar musulmon bo'ldik deyishib, Rasulullohdan islomni o'rgatib, Qur'on o'qitguvdek bizga kishi qo'shing deb so'rashdilar. Anda Rasulullah sahabalarning qorilaridan Osim ibn Sobitni boshliq qilib 6 kishi yuborgan edilar. Bu voqea yuqorida yozilib o'tgandir. Bu qori sahabalar ularning yurtiga borishgandan so'ngra xiyonat qilishib, u borganlarni o'ldirishgan edi. Shu shahidlarning qasoslarini olish uchun 20 ta otlik, 180 ta tuyalik, barisi 200 askar olib yo'lga chiqdilar. Dushman sezib qolmasin deb yashirin yo'llar bilan yurishib, o'shal sahobalar shahid bo'lgan joylarga yetganlarida haq yo'lida jon bergan birodarlarni eslab payg'ambarimiz yig'ladilar. Ularga rahmatlar aytib, haqlariga duo qildilar. So'ngra ko'rdilar kim dushmanlar ilgariyoq askar kelishidan xabar topishib, tog' toshlarga qochib ketgan ekanlar. Dushmanlardan birorta kishi ham ko'zga ko'rinmadi. Atrofga hujumchi askar yuborib, bu joyda ularni kutib 2 kun turdilar. Dushmandan kishi yo'liqmagach, borgan askarlar ham qaytib kelishdi. Lekin Rasululloh bulardan bir bo'lak askar ayirib, Makka shahri yaqinida Asfon degan joyga borib qaytishga buyurdilar. Bundan maqsadlari esa Makka kofirlarga haybat ko'rsatib, ularni cho'chitmoqchi edilar. Shuning bilan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu atrofda 14 kuncha yurib, salomatlik bilan yana Madinaga keldilar. Shu safarlarda ko'pincha o'qiydigan duolari bu edi. Ey bor Xudoyo, safarning xatarlaridan o'zing saqlagil. Qaytgandan keyin molda va xotin bolada ko'ngilsiz bir ish ko'rishdan o'zing saqlagil. Bu narsalarning bo'lishidan o'zingga sig'indim. Demakdir. Ilohiy, Rasulullohning haq yo'lida qilgan safarlari haqqi. Safarga chiqqan mu'min qullaringni safar xatarlaridan o'zing asragil. Amin.